Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Bugun sizlar bilan manual ishlari va ularning tasnifi mavzusidagi ma'ruzani tinglab o'tamiz. Ma'ruzamizning rejasi quyidagi bo'limlardan iborat. Birinchi bo'lim manual ishlarining asosiy tushunchalari va turlari. Ikkinchi bo'lim manual ishlarida qo'llaniladigan harakatdagi qurilmalar. Uchinchisi manevr ishlarining asosiy nazariyasi, to'rtinchisi tortuv yo'llarida manevrlarni bajarish texnologiyasi va beshinchisi manevr ishlarini tashkil etish. Demak, birinchi bo'limga o'tamiz. Temir yo'l transportida harakatlardagi vagonlar tarkibining barcha harakatlari poyezd va manevr turlariga bo'linadi. Harakatdagi tarkibning perigonlarda poyezd tarkibida ishlayotgan lokomotivlar va tegishli belgilar bilan jihozlangan holda harakatlanishi poyezd harakatlanishi deb ataladi. Harakatdagi tarkibning vagonlar guruhi yoki alohida vagonning hamda alohida lokomotivning stansiya yo'llari bo'ylab poyezd va vagonlar bilan ishlash yuk ortish, tushirish ishlarini ta'minlash va boshqa amallarni bajarish maqsadida harakatlanish manevr harakatlanish deb ataladi. Manevr ishlarining asosiy qismini yuklash joylariga vagonlarni uzatish, olib chiqish, joyni o'zgartirish, tarkiblarni tarqatish va yangi poyezdlarni tuzish, vagonlarni ta'minlashga uzatish va olib chiqish kabi ishlar tashkil etadi. Ushbu amallarni bajarishda maxsus manevr lokomotivlardan foydalaniladi. Manevr ishlarini poyezd lokomotivlari yordamida hamda bajarish mumkin. Masalan, uchastkada termopoyezdlar tarkibiga vagonlarni ulaganda yoki uzib qolinganda. Manevr ishlarini bevosita tuzish brigadasi va manevr lokomotivi brigadasi bajaradi. Poyezdlar tuzish brigadasi tarkibi 2 kishidan iborat. Birinchisi poyezd tuzuvchisi va uning yordamchisi. Manevr lokomotivi brigadasiga mashinist va uning yordamchisi kiradi. Ba'zi stantsiyalarda mintaqaviy temir yo'l uzel boshlig'ining ruxsati bilan poyezd tuzuvchisi yordamchisiz ishlasa ham bo'ladi. Aksiyadorlik jamiyat raisi belgilangan tartibda ba'zi hollarda manevr lokomotivi mashinistiga yordamchisiz ishlashga ham ruxsat etiladi. Manevrlarning to'g'ri bajarilishiga poyezd tuzuvchisi javobgar. Faqat uning ko'rsatmalariga muvofiq manevr lokomotivi brigadasi manevr harakatlarini amalga oshiradi. Stansiya yo'llari bo'ylab manevrlarni stansiyaning texnikaviy boshqaruv dalolatnomasida ko'rsatilgan tartibda faqat stansiya navbatchisi, manevr dispetcheri, park yoki yo'llar navbatchisi boshqaradi. Manevr harakatlarining aksariyati qisqa masofalarda va nisbatan kichik tezliklarda bajariladi. Poyezdlarni tarqatish va tuzish bo'yicha manevr ishlariga harakat yo'nalishini ko'p marotaba o'zgartirib, harakatlanishlari xosdir. Manevrlar nafaqat vagonlar guruhi, balki alohida vagonlar bilan ham bajariladi. Manevr ishlari tashish jarayonining asosiy qismi bo'lib, u quyidagi turlarga bo'linadi. Birinchisi, vagonlarni tarqatish manevri. Saralanayotgan vagonlarni o'z manzillari bo'yicha alohida ixtisoslashtirilgan yo'llarga tarqatish. Ikkinchisi, poyezd tarkibini tuzish manevri. Bu vagonlarni poyezd tarkibiga poyezdlarni tuzish rejasiga binoan va texnik foydalanish qoidalariga asosan ulash degani. Uchinchisi, bir vaqtning o'zida vagonlarni tarqatish va tuzish manevrlari. Demak, vagonlarni belgilangan yo'llarga tushirish vaqtida texnik foydalanish qoidalari va poyezdlar tuzish rejasi talablariga asosan manevr ishlarini bajarish. To'rtinchisi, vagonlarni poyezd tarkibidan uzish va ulash manevri.
Bu manevr poyezd stansiyaga qabul qilinganda va yo'natilganda bajariladi. 5-chisi vagonlarni obyektlarga uzatish va olib chiqish manevri. Bu manevr vagonlarni yuk ortish, tushirish, tarozida tortish va ta'mirlashga uzatishda, yuk saroylari va shoxobcha yo'llariga olib kirib berishda bajariladi. 6-chisi boshqa turdagi manevrlar. Ularga nima kiradi? Ularga quyidagilar kiradi. Tarkib yoki vagonlar guruhi joyini o'zgartirish, bir parkdan ikkinchi parkka o'tkazish, vagonlarni saralash, saralash parkidagi vagonlarni zichlash, stansiya bo'ylab lokomotiv harakatlari va hokazo. Endi ikkinchi bo'limga o'tamiz. Manevr ishlarida qo'llaniladigan harakatdagi qurilmalar. Stansiyalarda manevr ishlari maxsus manevr moslamalari va harakatdagi qurilmalar yordamida amalga oshiriladi. Manevr ishlarini bajarish uchun stansiyalarda maxsus tepaliklar, yarim tepaliklar, gorizontal va alohida profilga ega bo'lgan tortish yo'llaridan foydalaniladi. Gorizontal tortish yo'llarida manevr ishlari kuchli manevr lokomotivlar yordamida saralash tepaliklari va yarim tepaliklarda esa vagonlarning og'irlik kuchidan foydalanib bajariladi. Manevr ishlarini bajarishda teplovoz, elektrovoz va boshqa maxsus harakatdagi qurilma va moslamalardan foydalaniladi. Manevr ishlarini bajarishda eng samarali bu teplovoz. Ularni kerakli narsalar bilan ta'minlashga juda kam vaqt sarflanadi. Uning ishlash vaqti unumdorligi 90-95% ni tashkil etadi. Ko'rib turganingizdek, suratda mana manevr lokomotivlarimiz. Temir yo'llarda eng ko'p qo'llaniladigan manevr lokomotivlari bu TM1 va TE1 bo'lib, ular 1000 ot kuchiga ega. TM2 teplovozi esa 1200 ot kuchiga ega bo'lar ekan. Bundan tashqari, nisbatan kamroq quvvatga ega bo'lgan TGM2 va TGM3 gidromexanik uzatkichli teplovozlardan ham foydalaniladi. Teplovozning tan narxi hamda manevr ishlarida ishlatilayotganligidagi barcha sarf-xarajatlar 1,5-2 yilda o'z-o'zini qoplay oladi. Elektrovozlar asosan yirik saralash stansiyalarida tepalikdan tarkibni tarqatish manevrlarda ishlatiladi. Agar stansiya yo'llari elektrlashtirilgan bo'lsa, ferma poyezd tarkibidagi vagonlarni yuklash obyektlariga uzatish bo'yicha oraliq stansiyalardagi manevr ishlarini bajarishda ham elektrovozlardan foydalanilsa bo'ladi. Ba'zi chet el elektrlashtirilgan temir yo'llarida manevr ishlarini bajarishda dizel kontakt lokomotivlardan foydalaniladi. Mana ko'rib turganingizdek, mana mana bu ikkita teplovoz bu Buyuk Britaniya hamda Germaniyani manevr teplovozlaridan biridir. Bu lokomotivlar elektrlashtirilgan yo'llarda elektrovoz sifatida, elektrlashtirilmagan yo'llarda teplovoz sifatida qo'llaniladi. AQShda manevr lokomotivlari sifatida tirik mobillardan ham foydalaniladi. Ular ikki g'ildirakli tizimda ega bo'lib, temir yo'l izlarida ham, temir yo'l izlari yo'q uchastkalarda ham harakatlanishi mumkin. Bundan tashqari, elektroshpillar ham mavjud bo'lib, ular yuk saroylarida va yuklash joylarida vagonlarni bir-bir yo'ldan ikkinchisiga o'tkazish, qo'yish ishlatiladi. Mana bu elektrolyubotkalarimiz. Elektrolyubotkalardan ham foydalanilsa bo'ladi manevr ishlarida. Xo'p, endi 3-chi bo'limga o'tamiz. Manevr ishlarining asosiy nazariyasi. Manevr ishlarini to'g'ri me'yorlash va eng qulay usullarni tanlash, manevr amallarini alohida qism va elementlarga bo'lish va ularni tahlil etishga asoslangandir. Manevrlarning eng sodda qismi yarim reysdir.
manevr yarım reysi deb vagonlarni lokomotiv bilan yoki bir lokomotivning stansiya yo'llari bo'ylab harakat yo'nalishini o'zgartirmay harakatlanishiga aytiladi. Mana rasmda ko'rib turganimizdek, mana yo'nalish o'zgartirmagan holda harakatlanish bu yarım reys deyiladi. Lokomotivning vagonlar bilan yoki ularsiz bir yo'ldan ikkinchisiga harakat yo'nalishini o'zgartirib o'tish manevr reysi deb ataladi. Mana rasmda ko'rib turganimizdek, bir yo'ldan ikkinchi yo'lga yo'nalishini o'zgartirgan holda ketyapti. Demak, bu to'liq reys deb ataladi. Har bir manevr reysi manevr tarkibining stansiya yo'llari bo'ylab harakat yo'nalishini o'zgartirmay harakatlanishidan tashkil topgan ikkita yarim reyslardan iboratdir. Demak, mana bu birinchi yarim reys, bu ikkinchi yarim reys, ikkalasi butun reysni tashkil etadi. Reyslar va yarim reyslar lokomotiv vagonlar bilan harakatlanadiganda ishchi lokomotiv vagonlarsiz harakatlanganida bo'sh hisoblanadi. Har bir yarim reys quyidagi ikki yoki undan ortiq elementlar ketma-ketligidan iboratdir. Mana ko'rib turganimizdek, demak, birinchisi tezlanish, keyingisi to'xtash, keyin inersiya bo'yicha harakatlanish elementi va oxirgi belgilangan tezlikda harakatlanish elementidan iborat. Manevrlar turlari yarim reyslar ketma-ketligidan iboratdir. Demak, uzunligi va manevr harakatlarining elementlari ketma-ketligiga qarab yarim reyslarning quyidagi turlariga bo'lish mumkin. Birinchi turimiz, mana suratda ko'rib turganimizdek, birinchi turimiz tezlanish va to'xtash elementidan iborat ekan. Bunda manevr qilayotgan tartib oldin tezlashtiriladi va ma'lum bir tezlikka yetgandan so'ng sekinlashtirib to'xtatiladi. Ikkinchi turimizda ko'rib turganingizdek, oldin tezlashadi, belgilangan tezlikda harakatlanadi, so'ngra to'xtaydi. Demak, bunda manevr tarkibi tezlashadi va belgilangan tezlikka yetgach, ma'lum bir vaqt shu tezlikda harakatlanib davom ettiradi va shundan so'ng to'xtatiladi. 3-chi turimiz ko'rib turganingizdek, tezlashish va inersiya elementidan iborat ekan. Bu nima degani? Demak, lokomotivimiz tezlashadi, so'ngra ma'lum bir tezlikka yetgandan keyin inersiya bo'yicha harakatni davom ettiradi. 4-turimiz, mana rasmda ko'rib turganimizdek, 4-turimiz tezlanish, inersiya va to'xtash elementi. Bunda manevr tarkibi tezlashgandan so'ng qolgan masofaning ma'lum qismini inersiya bo'yicha harakatlanadi. So'nggi qismida tormozlanib o'tadi. 5-turimiz tezlanish, belgilangan tezlikda harakatlanish va inersiya bo'yicha harakatlanish. Bunda manevr tarkibi mumkin bo'lgan tezlikkacha tezlashadi, so'ngra shu tezlikda ma'lum vaqt harakatlanadi, yo'lning so'nggi qismini esa inersiya bo'yicha to'liq to'xtaguncha bosib o'tadi. Va 6-turimizda tezlanish, belgilangan tezlikda harakatlanish, inersiya bo'yicha harakatlanish va to'xtash. Bunda yarim reysning mumkin bo'lgan barcha elementlari qo'llaniladi. Demak, yarim reyslarning to'liq uzunligi tezlanish, to'xtash, belgilangan tezlikda harakatlanish va inersiya bo'yicha harakatlanish uzunliklari yig'intisidan iborat ekan.
Yarım reys turlarda foydalanış saralash manevrlarini bajarish usuliga, yarım reyslarning tavsifiga, vazifalariga, uzunligiga, stansiyadagi yo'llarning joylashuviga va ularning bandlik darajasiga bog'liqdir. Eng ko'p ishlatiladigan manevr yarim reyslarimiz bu birinchi va ikkinchi turdagi manevr yarim reyslarimizdir. 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi turlardagi yarım reyslar faqat ularning vaqtini kamaytirishga zarurat bo'lmagan hollardagina qo'llaniladi. Birinchi turdagi yarim reyslar ko'proq turtki orqali manevrlar bajariladi. Ikkinchi turdagisi esa joylash manevrlar bajarilganda qo'llaniladi. Qaysiki vagonlar bilan ishchi reys yoki yarim reys bajarilayotgan bo'lsa, manevr tarkibi deb ataladi. Tarkibda yonma-yon turgan saralash jarayonida bir yo'lda yo'lga joylashishi kerak bo'lgan bir yoki bir nechta vagonlar ajratma deb ataladi. U yoki bu manevr amallarini bajarish uchun vaqt sarfini aniqlash, ularni me'yorlash deb nomlanadi. Manevrlarni me'yorlash ikki usulda: xronometraj tekshiruvlar natijalari asosida va tortish hisoblari yordamida. Tortish hisoblari usuli uzoqroq masofaga bajariluvchi yarim reyslardan iborat oddiy manevrlarni me'yorlashga qo'llaniladi. Xronometraj usuli asosan ko'p takrorlanuvchi nisbatan qisqa masofali yarim reyslar va reyslardan iborat manevrlarni me'yorlashda qo'llaniladi. Manevr yarim reyslarni bajarish uchun sarflanadigan vaqt me'yorlar tarkibining uzunligiga, manevrlarni bajarish usuliga, manevr lokomotivi turiga, yarim reys uzunligiga, yo'llarning yoritish darajasiga, ob-havo sharoitlariga, tortish yo'llari profiliga va manevr ishlarini bajaruvchi xodimlarning malakasiga bog'liq bo'lar ekan. Ularni me'yorlash formulalari keyingi ma'ruzalarda batafsil ko'rib chiqiladi. Endi 4-chi bo'limga o'tamiz. Tortish yo'llarida manevrlarni bajarish texnologiyasi haqida gap yuritamiz. Demak, manevrlarning bir nechta usuli mavjud. Demak, surish usuli bu hozir birinchi ko'rib chiqadigan usulimiz. Surish usuli manevrida tortish yo'liga uzatilgan tarkibni lokomotiv eng so'nggi vagonlar guruhi joylashishi lozim bo'lgan yo'lga uzatadi. Ushbu vagonlar guruhi bu yo'lda uzib qoldiriladi va lokomotiv tarkibni keyingi vagonlar guruhining tegishli yo'lga joylashi uchun yana tortish yo'liga chiqaradi. Surish usuli vagonlarni tarkibga ulash va uzishda, ularni yuklar joylariga uzatishda, harakatlanishda ehtiyotkorlik talab etiladigan vagonlar bilan manevr ishlarini bajarishda qo'llaniladi. Demak, biz bilamizki, demak bu vagonlar qanday vagonlar? Portlovchi moddalari mavjud vagonlar, yonuvchan yuklari mavjud vagonlar, odamlari mavjud bo'lgan vagonlar, demak surish usuli bo'yicha manevr ishlari bajariladi. Poyezdlarni tarqatish va tuzish manevrlarida surish usuli qo'llanilmaydi. Chunki bu usulni bajarish uchun ko'p vaqt talab etiladi. Keyingi manevr usulimiz bu manevrlarning bir guruhli turtki usuli. Bir guruhli turtki usulidagi manevrlarda tarkib tortish yo'liga uzatilgandan so'ng oxirgi vagonlar guruhi tarkibidan uziladi. Keyin esa manevr tarkibni orqa tomonga harakatlantiradi va tormozlanadi. Mana ko'rib turganingizdek, orqada tormozlanadi. Bir guruhli turtki usuli tortish yo'lida vagonlarni saralashda unumli usul bo'lmasa-da keng tarqalgan.
Tarkibdan uzilgan vagonlar guruhi inersiya bo'yicha harakatini davom ettiradi va tegishli yo'lning kerakli joyida o'zi to'xtaydi. Agar turtki tezligi to'g'ri belgilangan bo'lsa yoki uni tormoz boshmoqlari yordamida to'xtatiladi. Har bir turtkidan so'ng manevr tarkibi keyingi turtkilarni bajarish uchun tortish yo'liga qaytib chiqariladi. Yani ko'rib turganingizda qaytib chiqariladi. Va bu usulda manevrlarni bajarish surish usuliga nisbatan ishlarni jadallashtirishga yordam beradi. Yani orqaga surilgandan keyin keyingi vagon uziladi, yana belgilangan tezlikda kelib turib, tormozlangan holda vagon mana inersiya bo'yicha o'z yo'nalishini davom ettirib ketadi. Demak, bu yerda mana masofalari va tortish masofalari ko'rsatilgan. Yana keyingi usulimiz, manevr usulimiz bu manevrlarni ketma-ket turtki usuli. Ketma-ket turtki usuli bo'yicha manevr ishlari quyidagi tarzda bajariladi. Tarqatilishi lozim bo'lgan tarkib yoki vagonlar guruhi tortish yo'liga shunday uzatiladiki, uning so'nggi vagoni saralash parkining eng yaqin ajratish strelkasidan 150-200 metr masofada to'xtatiladi. Mana shu yerda so'nggi vagonlar guruhi tarkibdan uziladi va mashinist tarkibni saralash park tomon 12-15 km/soat tezlikdagi harakatlantiradi va tormozlaydi. Shunda natijada birinchi guruh turtki bilan saralash parkining tegishli yo'liga yuboriladi. Keyingi turtkining boshlanishida tarkib vagonlari o'zaro siqilgan holatda bo'ladi va poyezd tuzuvchisining yordamchisi keyingi guruhni tarkibdan uzadi. Mashinist tarkibni yana tezlashtiradi va navbatdagi turtkini amalga oshiradi. Bunday turtkilar lokomotiv harakati yo'nalishini o'zgartirmasdan tarkib ajratish strelkasigacha yetib bormaguncha davom ettiriladi. Ketma-ket turtki usulida manevrlar bajarishda tarkibning harakat tezligining o'zgarishi mana suratda ko'rsatilgan. Ushbu rasmda uchastka ketma-ket turtki yordamida vagon guruhlarining turli yo'llarga yo'naltirilganligi ko'rsatilgan. Mana ko'rsatilgan. Yana bitta manevr usulimiz bu manevrlarning ko'p guruhli turtki usuli. Ko'p guruhli turtki usulida manevrlar ketma-ket turtki usuliga o'xshash bajariladi. Farqi shundaki, bir marta turtki orqali parkka bir emas, balki avvaldan tuzib qo'yilgan bir nechta vagon guruhlari yo'naltiriladi. Mana birinchi holatda rasmda ko'rib turganingizdek, tarkib tortish yo'liga uzatilgandan so'ng bir nechta vagon guruhlari tarkibdan uziladi. Mana suratda 3 ta ko'rsatilgan uzilmalar, mana 1 ta uzilma, 2 ta uzilma, 3 ta uzilma. So'ngra tarkib tezlashtirilib, tormozlanadi. Shu tarkibdan uzilgan guruhlar ajralib harakatini davom ettiradi. Mana harakatini davom ettiradi. Tarkib ajralgan vagonlar bilan kerakli oraliq paydo bo'lmaguncha sekinlashishga harakatini davom ettiradi. Shundan so'ng navbatdagi vagon guruhlari tarkibdan uziladi va ular yangi turtki natijasida saralash parki yo'llariga yo'naltiriladi. Tarkibdan bir vaqtda ajratilgan guruhlar o'rtasidagi oraliqlar tormoz boshmoqlari yordamida hosil qilinadi. Mana ko'rib turganingizdek, mana birinchi uchta uzilmamiz o'z yo'llarini yo'naltirilib, joylashtirilib bo'lindi. Xo'p,
Yine bitti usulümüz. Manevr usulümüz. Vagonlarını uzluksuz saralash usulü. Vagonlarını uzluksuz saralash usulü de manevr lokomotivi tortish yo'li orqali tarkibni saralash tepalikning eng yuqori nuqtasigacha 3-5 km soat tezlikda uzluksiz harakatlantirilib turadi. Shu yerda poyezd tutuvchisining yordamchisi vagonlar guruhini tarkibdan ajratadi va uzilgan guruh tepalikning eng yuqori nuqtasidan o'tib, o'zining og'irlik kuchi ta'siri natijasida harakatini davom ettiradi. Saralash parkining kerakli yo'liga yo'naltiriladi. Saralash tepaligi bo'lmagan uchastka va saralash stantsiyalari tarkiblarni tarqatish va yangi poyezdlarni tuzish uchun ko'pincha tortish yo'llaridan foydalaniladi. Bu ishlarni bajarish uchun bir tarkib bir nechta bo'laklarga bo'linadi. Agar tarkib ko'proq qismlarga bo'linsa, katta tarkib bo'laklari bilan manevr ishlarini bajarish shuncha tezroq bajariladi. Lekin lokomotivning bo'sh yurish reyslari ko'payadi va bir tarkibni tarqatish uchun ko'proq vaqt sarflanadi. Shuning uchun tarkib shunday bo'laklarga bo'linishi kerakki, uning tarqatish uchun kam vaqt sarflanishi kerak. Tarkibni bo'laklarga bo'lishda ob-havo sharoiti, shamolning kuchini va manevr ishlarini bajaruvchi lokomotivning quvvatini hisobga olish shart. Xo'p, 4-chi bo'limimiz tugadi. Endi 5-chi bo'limga o'tamiz. Manevr ishlarini tashkil etish. Demak, stantsiya yo'llaridagi manevrlar faqat bir xodim, ya'ni stantsiya navbatchisi yoki manevr dispetcheri, saralash tepaligi yoki park navbatchisi. Dispetcherlik markazlashtirilish bilan jihozlangan uchastkalarda esa poyezd dispetcherining ko'rsatmasiga binoan amalga oshirilishi shart. Manevrlarni boshqarish bo'yicha vazifalarning taqsimlanishi stantsiyaning texnikaviy boshqaruv dalolatnomasida ko'rsatilgan. Manevr ishlarida ko'rsatmalarni uzatishning asosiy vositasi sifatida radio aloqa, zarur hollarda esa ikki tomonlama park aloqasi qurilmalari ishlatilishi lozim. Manevr ishlarida qo'l signallar asboblari bilan signal berishda ruxsat etiladi. Manevrlarni amalga oshirayotgan lokomotiv mashinistiga manevr rahbarining ko'rsatmasini shaxsan radio aloqa, ikki tomonlama park aloqasi qurilmalar orqali yoki qo'l signal asboblari bilan berilgan signalini qabul qilmasdan turib, lokomotivni harakatga keltirish taqiqlanadi. Manevrlar rahbarining ko'rsatmasi yoki signaldan tashqari markazlashtirilgan manevr marshrutlarining strelkalariga chiqish oldidan mashinist manevr svetoforining ruxsat ko'rsatmasi mavjudligiga ishonch hosil qilishi, markazlashtirilmagan strelkalarga chiqish oldidan strelka posti navbatchisidan strelkaning manevr harakatlarga tayyorligi to'g'risidagi signal yoki axborot orqali qabul qilinishi lozim. Manevr svetoforlari mavjud bo'lmagan hollarda markazlashtirilgan strelkalarga chiqish oldidan mashinist strelkalarning manevr harakatlariga tayyorgarligi to'g'risida stantsiya navbatchisidan axborot qilishi lozim. Strelka va signallar elektromarkazlashtirilgan stantsiyalarda strelkalarni markaziy boshqaruvdan mahalliysiga topshirilgan hollarda strelkalarga ularni o'tkazish vazifasi yuklatilgan xodimning ko'rsatmasi yoki signaliga binoan chiqishga ruxsat etiladi. Manevr ishlarida radio aloqa va ikki tomonlama park aloqasi qurilmalaridan foydalanishning asosiy qoidalari poyezdlar harakati va manevr ishlari bo'yicha yo'riqnomasida ko'rsatilgan. Manevrlar quyidagi keltirilgan ortiq bo'lmagan tezlikda amalga oshiriladi. Demak, birinchisi 60 km/soat. Bo'sh yo'llarda alohida lokomotivlar va ortiga avtotormozlari tekshirilgan va signallar vagonlarga ulangan lokomotivlar harakatlanganda 60 km/soat bilan
harakatlanadi. Demak, ikkinchisi 40 km soat bo'sh yo'llardan ortiga vagonlar ulangan lokomotivlar harakatlanganda, keyingisi 25 km soat bo'sh yo'llardan vagonlarni oldiga ulab, shuningdek tiklash va yong'inni o'chirish poyezdlar harakatlanganda, keyingisi 15 km soat odamlar bilan band bo'lgan, shuningdek 4-chi, 5-chi va 6-chi darajali yon va pastki nogabarit yuklar ortilgan vagonlar harakatlanganda, keyingi tezligimiz 5 km soat manevrlar turtkilar bilan amalga oshirilganda, saralash tepaligi osti parkida vagonlarni bir ulanmasi ikkinchiga ulanmaga yaqinlashganda va keyingisi 3 km soat lokomotiv vagon bilan yoki yakka holda vagonlarga yaqinlashganda. Harakat tarkibining vagon tarozisida harakat tezligi tarozining tuzilishiga bog'liq ravishda stansiyaning texnikaviy boshqaruv dalolatnomasida belgilanadi. Saralash tepaliklarida tepalikning svetoforning turli signallariga vagonlarni tarqatish tezligi, shuningdek harakat tarkibining xavfsiz harakati va butligini ta'minlaydigan shartlar, tepaliklarning texnik jihozlanganligi va mahalliy sharoitlarda kelib chiqib, aksiyadorli jamiyat raisi tomonidan belgilanadi. Yuklar, refrijerator, vagonlar va seksiyalarni tashish qoidalariga asosan alohida toifadagi yuklar ortilgan vagonlar turtki bilan manevr qilish va saralash tepaliklardan tarqatish, poyezdlar harakati va manevr ishlari bo'yicha yo'riqnomada belgilangan tartibga muvofiq o'ta ehtiyotkorlik bilan amalga oshirilishi lozim. Vagonlarni saralash uchun saralash tepaligi qurilmalari mavjud stansiyalarda manevrlar aksiyadorlik jamiyat mintaqaviy temir yo'l uzelining boshlig'i tasdiqlagan yo'riqnomalarga muvofiq amalga oshirilishi lozim. Quyidagi vagonlarni turtki bilan manevr qilish va tepalikdan tarqatish taqiqlanadi. Birinchisi, odamlar bo'lgan vagonlar, ammo yuklarni kuzatib boruvchi yo'l kuzatuvchilar bo'lgan vagonlar bundan mustasno. Ikkinchisi, yuklarni tashish qoidalariga muvofiq alohida toifadagi yuklar ortilgan vagonlar. Uchinchisi, 4-chi, 5-chi, 6-chi darajadagi yon va pastki nogabaritli, 3-chi darajadagi yuqori nogabaritli yuklar ortilgan platforma va yarim vagonlar yuk ortilgan transportyorlar turadi. 4-chisi, ishlamayotgan lokomotivlar, motor vagonli harakat tarkibi, refrijerator poyezd tarkiblari, yo'lovchi vagonlar, temir yo'lda harakatlanayotgan kranlar. 5-chisi, tepalikdan tushirilmasin yozuvi bor vagonlar va maxsus harakat tarkiblari. Yuqorida ko'rsatilgan harakat tarkiblar saralash tepaligi orqali faqat manevr lokomotiv bilan o'tkazilishi mumkin. Saralash tepaliklarida quyidagilar o'tkazish taqiqlanadi. 12 va undan ortiq o'qi bor yuk ortilgan bosh transportyorlar. Bosh transportyorlar. Keyingisi, ulanmada bir yoki ikkita oraliq platforma mavjud bo'lganida yuk ko'tarish qobiliyati 120 tonna bo'lgan ulanma turidagi yuk ortilgan transportyorlar. Keyingisi, tepalikdan o'tkazilmasin yozuviga ega harakat tartibi. Manevr qilayotgan lokomotivning harakatini faqat bir xodim ularning to'g'ri bajarilishi uchun mas'ul bo'lgan manevrlar rahbari boshqarishi shart. Demak, poyezdlar tuzuvchisi boshqaradi. Manevrlar rahbarining majburiyatlari
manevr işlariga berilgan topshiriqlarni aniq va o'z vaqtida bajarish. Keyingisi kelgusidagi manevr ishlarini bajarishning rejasi va usullari bilan tanishtirish asosida manevr ishlarida ishtirok etayotgan xodimlarning to'g'ri joylashtirilishi va harakatlarining muvofiqligini ta'minlashi. Uchinchisi, poyezdlarni aksiyadorlik jamiyatining tegishli yo'riqnomalari, ko'rsatmalari va texnik foydalanish qoidalariga to'liq amal qilgan holda tuzish. Keyingi oxirgisi, manevr ishlarini harakat xavfsizligi, manevrlarda band bo'lgan xodimlarning shaxsiy xavfsizligi, harakat tartibi va yuklarning butligini ta'min etib tashkillashtirish. Odamlari bor, nogabarit va xavfli yuklar ortilgan vagonlar bilan manevrlarni o'ta ehtiyotkorlik bilan amalga oshirish. Stansiyalarda yo'llarning rivojlanganligi, manevr ishlarining xususiyati va hajmiga bog'liq ravishda manevr hududlariga bo'linadi. Oraliq stansiyalarda manevr ishlari bosh konduktor yoki uning vazifasini bajarayotgan xodimning rahbarligi ostida amalga oshirilishi mumkin. Tuzish brigadasi yoki bosh konduktor xizmat ko'rsatmayotgan lokomotivning manevr harakatlariga ushbu hududda manevrlarni amalga oshirishga huquqi bo'lgan xodim yoki uning ko'rsatmasi bo'yicha rahbarlik qiladi. Maxsus harakat tarkibining stansiya yo'llaridagi manevr harakatlari poyezdlar harakati va manevr ishlari bo'yicha yo'riqnomaga muvofiq amalga oshiriladi. Manevrlarni bajarayotganda lokomotiv brigadasi quyidagilarga amal qilishi shart. Birinchisi, manevr ishlari topshirilganlik, topshiriqlarini aniq va o'z vaqtida bajarish. Ikkinchisi, berilayotgan signallarni diqqat bilan kuzatish, harakatlanish haqidagi signal va ko'rsatmalarni aniq va o'z vaqtida bajarish. Uchinchisi, yo'llardagi odamlar, strelkalarning holati va harakat tarkibining joylashishini diqqat bilan kuzatish. To'rtinchisi, manevr bajarish xavfsizligini va harakat tarkibining butligini ta'minlash. Yirmi poyezdlar bilan ishlayotgan, shuningdek manevr ishlarini bajarish uchun ajratilgan lokomotiv brigadalari, konduktorlar va tuzish brigadalari stansiyaning texnikaviy boshqaruv dalolatnomasida ko'rsatilgan manevr ishlarining tartibini bilishlari shart. Stansiyaning texnikaviy boshqaruv dalolatnomasida ko'rsatilgan manevr ishlarining shartlari bilan lokomotiv va tuzish brigadalari konduktorlarni tanishtirish tartibi aksiyadorlik jamiyatining mintaqaviy temiryo'l uzelining boshlig'i tomonidan belgilanadi. Shuning bilan bugungi mavzuimiz nihoyasiga yetdi. Endi nazorat savollariga o'tamiz. Birinchi savol: manevr ishi deb nimaga aytiladi? Ikkinchi savol: poyezd harakatlanishi deb nimaga aytiladi? Uchinchisi, manevr ishlariga kimlar rahbarlik qiladi? To'rtinchisi, manevr rahbarlarining majburiyatlariga nimalar kiradi? Beshinchisi, manevr ishlari qanday turlarga bo'linadi? Oltinchisi, manevr ishlarini amalga oshirishda qanday qurilmalardan foydalaniladi? Yettinchisi, manevr yarim reysi deb qanday harakatga aytiladi? 8-chisi, manevr yarim reyslarning qanday turlari mavjud? 9. Manevrlarni me'yorlashning necha xil usuli bor? 10-chisi, tortish yo'lida manevrlarni bajarishning qanday usullari bor? 11-savol, saralash tepaligidagi manevr ishlari qanday bajariladi? Va 12-savol, manevrlarni amalga oshirish qanday tezliklari mavjud? Shu savollarga javob bera olsangiz, demak sizlar ma'ruzani diqqat bilan tinglagan bo'lasizlar. Shuning bilan bugungi ma'ruzamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.